Rossiyada yurgan musofirlarimizga ajoyib xabar. Sizga ma'lumki, O'zbekistonda Rossiyaga nisbatan internet trafiklari anchayin qimmat. Endilikda siz Rossiyadan turib O'zbekistondagi yaqinlaringizga nafaqat pul, balki megabayt yuborish imkoniyatiga ham egasiz. Buning uchun siz Play Marketdan UzMega ilovasini yuklab oling va O'zbekistonning 3 ta mobil kompaniyasiga megabayt yuboring. Ilova manzili video opisaniyasida. O'zbekistonda dollar kursi yana ko'tarildi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 9-may kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 9 so'mga qimmatlab 11433 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,143,305 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 21 so'mga qimmatlab 12,618 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,261,836 so'mni tashkil etdi. Rossiya rubl kursi birozgina pasayib 148 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 148100 so'mga teng bo'ldi. Ushbu videoni foydali deb bilsangiz, albatta like bosib yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.